Assalamu alaikum. Va alaykum. O'ylab ko'rdingmi? Juda ko'p o'yladim. O'ylab, oxir o'yinga yetkazmasdan hali ham o'ylayapman. Niyaga kengi chiqqanicha o'ylamaysanmi, tekin uni? O'ylash kis bilatman. Shuning uchun nima demoqchiman? Chaynalma. TikTok qolib endi Instagramga kirdingmi? Instagramga ko'p kirmayman-da, Instagramcha tushunmayman. Instagram mani qishloqda tir yalang'o jugurib yurgan balachalar ham tushunadi hozir. Men qishloq qilmayman-ku, men Toshkentga yetganda xarib deydimi? Sizlar tilingizda xarib deydi, bizning tilda qishloq deydimi? Qishloqingni bilmadimmi, bizda xaribni xarib deydi. Nima degan xarib degani o'zi? Shu gapni ko'p eshityapman-da. Nima degani? Oynaga qaragan cho'molasan. Qattan eshitasan. Qazmatda ikkita ukamiz bor ekan, Rishot. .tt. Hayotiga tochka qo'yib tirillatoryapman. Videolarimga duet qipti. Duet qipti deb o'tirsang, boshqa narsa ham qilib ketadi. Xatga qarayapsan. Qanday sizga tushuntirsam hozir? Tiling jingalak bo'lib qolganmi, chaynalmagin? Tilim ham o'ylanmay qoldi. Ana jikillab chiqqan videolaringni ko'rib, so'raga oqqandirdi. Bir xil qizlarga o'xshab jippillab, uyog'imda buyog'imda mahtam chiqayotgan bo'lmasam. Nima bo'lmasa, yuruvdingni oq ko'ynaylarda, Hasan Husanlarning orasiga tilla sepochkalarni solib qo'yib, "Mani to'yim, mani to'yim" deb o'ynab jikillab. Tillalarni maqtab chiqayotgan bo'lmasam, o'ynashlarini maqtanib chiqayotgan bo'lmasam. O'ynashlarim? Nechta o'zi ular? Yo, rahming kelgandan ko'paytirib yubordingmi? Siqilib qolgan bechoralar ozgina kursin deb shu o'zim men o'ylamayman degin. Faqat ularga kerak-ku, senga kerak emas. Ana hamma qariyalar uyi detdom ochsa, sen o'ynash dom ochgan, siqilib qolgan bechoralaringga tirjayib yurishadi. Morda kisli basharasiga ozgina kulgi ulash uchun kulgi ulash kimmish xursandgina bo'lib ketishayotgandir tirjayib kulgingni ulash yana boshqa narsalaringni ham ulashgan xo'pmi o'rgildim sendagi saxovat peshidan xayriya fondi ochib olgan bilganingni qil shuncha nima juringlar bu mening hayotim qanday yashashdi qaytib yashashdi men o'zim bilaman ye hayotingga hayya tinga sanib tomirlarim tortishib ketyapti bo'pti sog' bo'lasiz